Bismillahirrohmanirrohim. An-Nahvu tatbiqiy kitobidan eslatmalar degan bo'limga kelgandik. Takrorlab o'tsak, biz ikkita fe'lni jazm qiladigan qo'shimchalarni ko'rib chiqayotgandik. Shularga doir ba'zi eslatmalar. Birinchisi, adavatu shartil jazimati tukhallisu zamana sharti wal javabi lil mustaqbali mahma kanat sighatu fi'li sharti aw javabuhu. Jazm qilib qo'yadigan shart qo'shimchalari shart zamonini va javobni zamonini mustaqbalga xolis qiladi. Ya'ni fe'li shartni va javobi shartni aniq muzori ma'nosiga o'tkazib qo'yadi, ya'ni mustaqbal kelasi zamonga. Qanaqa sig'ada bo'lishidan qat'iy nazar, fe'l shartimiz yo javobi shartimiz moziy bo'ladimi, amr bo'ladimi, muzoriymi, hammasini mustaqbal zamoniga ma'noda o'tkazib qo'yadi. Masalan, in taqro tastafid, agar o'qisang foyda olasan. Shu yerda mana taqro tastafid ikkisi ham muzoriy, bu yerda muammo yo'q, ikkisi ham mustaqbal kelasi zamonda. Ana endi in ja zaydun akramtuhu, agar zayd kelsa uni ikrom qilardim yoki ikrom qilaman. Bu yerda ja ko'rayotganimizdek moziy o'tgan zamon sig'asida, lekin biz nima deymiz, ma'nosini mustaqbal ja yoki ikrom qilish zamonini ikkisi ham mustaqbal ma'nosida deymiz. Nima uchun? Chunki bu yerda adatu shart, shart qo'shimchasi kelyapti. Demak, fe'limizni fe'li shart, javob shartni sig'asi qanday bo'lishidan qat'iy nazar ma'noda mustaqbal deb ma'no berar ekamiz. Man yajtahid fa huwa najihun. Kimki tirishsa, u imtihondan o'tuvchidir, najot topuvchidir. Bu yerda endi fe'li shart mana muzori, uni javobi butun bir jumla bo'lib kelyapti. Fa huwa najihun. Mana shu butun bir jumlani ham mustaqbal ma'nosida, ya'ni u imtihondan o'tadi deb ma'no beramiz. Ikkinchi eslatma. إذا سبقت لم بأداة شرط جازمة نحو إن يوكي من فأيسر الأقوال أن أداة الشرط هي التي جزمت المضارعة. أجر لم دان ألدن جازم قلوچه شرط قشمچلار أدسه. مثلا إن يوكي من شلار قوخشب جازم قلدين قشمچلار أدسه لم دان ألدن. Shunda eng yengil qavlga ko'ra muzorini jazm qilgan narsa ana o'sha shart qo'shimchasi bo'ladi deymiz. Ya'ni adatu shart keladi, undan keyin lam keladi. Bilamizki, lam ham muzorini jazm qiladi, adatu shart ham fe'l shartni jazm qiladi. Endi qaysi biri jazm qilyapti bu yerda desak, adatu shart jazm qilyapti deb aytamiz. Lam emas. Shunisi to'g'riroq deyapti. Va taqtasiru va tuqtasaru lam ala nafi ma'nahu faqat. Endi lam bo'lsa faqatgina ma'nosini nafi qilishga cheklanadi o'sha muzorini. Faqat ma'nosini nafi qiladi, zohirini jazm qilmaydi shunday holatda. Misol uchun va illam taf'al fama ballagta risalatahu. Agar bajarmasang, uni risolatini yetkazmagan bo'lasan. Shu yerda lam taf'al, lam muzori fe'lni jazm qilyaptimi yoki mana bu in shartiya adatu shart buni jazm qilyaptimi desak, aysarul aqvalga ko'ra, eng yengil, eng to'g'riroq gapga ko'ra mana shu adatu shart jazm qilyapti derkanmiz. Keyingi gapda ham va mallam yatub fa ulaka humuz zolimun. Kimki tavba qilmasa ana o'shalar zolimlardir. Shu yerda ham lam yatub, lam jazm qilmayapti, balki man adatu shart jazm qilyapti deymiz. Uchinchi eslatma. Adavatu shartil jazimati la tadkhulu ala al-asma'i. Jazm qiluvchi shart qo'shimchalari ismlarga kirmaydi. Bu degani nima degani? Ya'ni fe'llarga kiradi. Fe'l oldidan keladi. Fa idza waqa'a ba'daha ism, agar endi mana shu jazm qiluvchi shart qo'shimchalaridan keyin ism kelib qolsa, mabodo wajaba taqdiru fi'lin munasibin. Munosib bir fe'lni taqdir qilishimiz vojib bo'ladi. Ya'ni hozir aytdik-ku, adatu shartdan keyin ism kelmaydi. Endi kelib qolsa, shu ismdan oldin taqdirda bir ko'rinmayotgan bitta fe'l bor deymiz. Yafsilu baynahuma, shu
أداة الشرط بلا اسم نورتسنا أجرت ترديان بحيث تكون الأداة داخلة على الفعل المقدر أنا شون ده أداة الشرط مز تقدر ده فيل ده أولدن كيل ده اسم ده أولدن إماز ديمز مثلا بيرد يعني خوش مشي يبوريكن المقصود بهذا التنبيه إن وإذا يقار ده أداة الشرط دان مراد إن أنا شو إن دان كيين اسم كلمة سكن بل كي فيل كلاركن إذا دان كيين هم خدشون دي فقط إذا بو جازم قلوش إماس من إن جازم قلوش إذا جازم قلوش إماس إذا نحم إن يقوش ببارش كان لغن سببه يعني إذا هم اسم دالدن كلمة دي فيل دالدن كلمة دي إن يقوش ببارشن سببه إكسنا معناسة حكم ده بر يعني قلدگان إشي برخل شنو يجون إكسا برخل حكم ده من مثالنا نقرأيلك شنو ده يندر عمشان بولاده وإن أحد من المشركين استجارك فأجره أجر مشرك لردن برار تأساسين دن أمالك سورسة ونجا أمالك بير شو يرده إن شرطية أداة الشرط undan keyin mana ahadun ism kelib qoldi. Biz hozir o'qidik-ku. Adatu shartdan keyin mana shu indan keyin ism kelmaydi deb. Demak, bu yerda nima deymiz? Shu indan keyin ahadun bilan in o'rtasida taqdirda fe'l bor deymiz. Qaysi fe'l? Mana bu yerda istajaroga kelyapti-ku, shuni bu yerga taqdirda ham bor deb aytamiz. Ana shu bilan yechilib ketadi. Misol, mana tagida aytibdi. In harf shart jazim mabni ala sukun. Sukunga mabni bo'lgan jazm qiluvchi harf shart. Ahadun fa'il li fi'li shart al-mahzuf alladhi yufassaru al-fi'lu al-mazkur istajaraka. Ahadun fa'il bo'ladi. Mana bu taqdirdagi istajaraka fe'liga. Demak, mana shu fe'lni biz qo'yyapmiz ma'noda. Taqdirda bor deb aytyapmiz. Taqdiri mana bunday bo'ladi. وإن استجارك أحد من المشركين استجارك mana shu fe'lni yana bu yerga qo'shib qo'ydik in bilan ahadunni o'rtasiga nima uchun chunki mana shu in harf shartdan keyin ism kelishligi mumkin emas fe'l kelishligi kerak keyingi misolda ham وإن امرأة خافت من بعلها نشوزا أو إعراضا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا agar ayol erini itoatsizligidan, nushuzidan yoki yuz o'girishligidan qo'rqsa, ular o'rtasida sulh qilishliklarida hech qanday gunoh yo'q. Mana shu yerda indan keyin yana ism kelyapti, fe'l emas. Shu yerga biz taqdirda bir fe'l qo'shamiz, munosib bo'lgan fe'l. Xofat fe'lini taqdirda bor deb aytamiz. Va in xofat imro'atun خافت بولده و كينج مثال این امرؤون هلک لیس له ولد اگر کش حلاک بولسه او اونه فرزنده بولمسه و له اختون اونه بر اپس بولسه فلها نصف ما تراک اونگه ترک خیگه نرسانی یرمه بولد شویرده منه این حرف شرط تنکین اسم کلب قالده شون چون منه با حلکانه بیارگی تقدیرده قویمز این هلک امرؤون هلک بولده تقدیری کورنشه وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما اگر مؤمنلردن ikkita toifa jang qilib urushsa u ikkisini o'rtasini isloq qiling. Shu yerda mana in harf shartdan keyin toifatan ism keldi. Bilamizki, shu adatu shartdan keyin fe'l kelish kerak. Demak, shu yerga bir taqdirda fe'lni vojib taqdiri vojib deb aytamiz. U fe'l munosib fe'l bo'lish kerak. Qaysi fe'l? اقتتلوا في المخسك مناسب بولاركا وإن اقتتلت طائفتان من المؤمنين اقتتلوا خدشو معنى هذا ترجمة خدشو بولادا اقتتلت قوش قويدك فقط چونك إن دنكين اسم كلش لغا ممكن إماس إذا جا مثال إذا السماء شقت وقتيكي أسمان يارلسا بيرد منا إذا دنكين اسم كليبته شنو يجون إذا بلا اسم نورتاسي كبر فيل تقدير قلامز إذا انشقت السماء انشقت كينيسة إذا السماء انفطرت بوحم إذا انفطرت السماء انفطرت إذا الشمس كورت إذا كورت الشمس كورت تورتنش إسلتما توجد أدوات شرط
توجد أدوات شرط غير جازمة. يعني جازم قلميدگان شرط قوشمچلار هم بار. يعني شرط قلديو جازم قلميد. حاضر كردك إذا أنا مثلا تحتاج، يعني تحتاج إلى شرط وجواب، يعني شرط بولد جواب بولد، لكن ما قلميد جازم قلميد، لكنها لا تجزم، جازم قلميد. مثلا إذا، كيف، لو، لولا، من شلارنا إستاب قلش مسكرك بلار جدو مخوم نقطة كان ديمك بلار جازم قلميد، لكن شرط وجواب بولد. مثلا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه. اگر معلوم مدت که قرض لشتنگیز، معلوم مدت که قرض لشتنگیز، فکتبوه یازب قوین اونه. شیرده منه ایده عدد و شرط غیر و جازم، جازم قلمی دیگن شرط قوشم چسه، تداینتم فیل شرط فکتبوه اونه جواب بولیبت. لیکن منه تداینتم و فکتبوه بولر جازم ارنده تربت دیمیمز. چونکه بو اذا غیر جازم، جازم قلمید. لولا انتم لکننا مؤمنین. اگر سلر بول مگن انگز دیده مومن بولر دیک. برده هم لولا ادات الشرط غیر جازم، جازم قلمید. ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا. اگر خاخلسک ایده هر بر قریه قشلاقه آگاه لانتروجه جونتر ایدیک. برده هم ولو ادات الشرط غير جازم، كيف تمشي امشي، قنده يرسن شنده يرمان. برده هم كيف بو گپمز ده ادات الشرط غير جازم، منه تمشي مزاري فعل فعل شرط، امشي اون جواب اكس هم رف حالت تربت جازم بولمه يبت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.